Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Moskva Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg Moskva taksi xizmatlari. Ko'rib turganingizdek, mashinalarimiz Komfort, Kia Optima'lar. Ekranda ishonchli водительlar nomerini qo'yamiz. Водительlar nomerlari o'zlari prямо telefon qilsalar o'zlari javob beradi. Moskvadan, Sankt-Peterburgdan qayerga ketishingizdan bo'lishidan qat'iy nazarda kelishilgan narxlarda mestliklardan mestliklarga olib borib tashlaymiz. Yana aytgancha, bez dokumenti yo'q aka-ukalarimiz, platniy yo'ldan yuramiz akalar. Bemalol telefon qilib bog'lanishlar mumkin. Mashinamiz ichki holatlarini ko'rsatib boramiz. Ichki holatlarini ko'rsatamiz mana aka-ukalar. Bemalol ko'ringlar. Komfort. Bagajlarida joylari katta. Bemalol 2ta, 3ta sumkalarni olishinglar mumkin. Keyingi mashinalarni ko'rsatamiz akalarga. Şkoda. Ichki holatlari mana akalar. Komfort.